Matizbor kraskasi toza 39 milyon aytilyapti. Yili 2012 yil, metan o'rnatilgan. Yana kelishtirib beradi. Ko'ringlar, toza mashina ekan. Balonlari ham yangi turibdi. Comfort Max balon qo'yilgan. Buning ustiga bagajlari ham bor. Devorniklari bor orqada. Rangi oq. Salonni ko'ramiz. Salon chiqol qo'yilgan ekan. Yaxshidan taqilgan chiqoldi. Saloni super. Oldini ko'ramiz. Super ekan. 185 000 km yurgan. Auto sistema qo'yilgan. Qolgan joylari radnoy. Buni faqat naqd yo variantsiya bormi? Naqd. Faqat naqdga den oldi kan mashina. Ha. Savdo bo'ldimi? 36 bo'ldi. 36 ga berilmagan. Telefon nomeringiz aytasiz. 99lik. 99lik. 377. 377. 88. 88. 51. 51. 36 millionga yili 2010 yil oq Matiz sotiladi. Hop, metan o'rnatilgan. Kraskasi bitta eshigi bor de, eshigi desa. Hop, bitta eshigida kraska bor. Qolgan joylari toza ekan. Radial balon qo'yilgan, yangi balon. Hop, orqa devorniklari ham bitta yaxshi. Orqa stoplar ham o'ziniki. Salon chiqol taqilgan ekan. Salon super. Probegi necha ekan? 100 mingdan o'tgan. Bir kuruk yurgan. Hamma joyi ratno ekan. 36 aytilyapti, kelishtiradi. Faqat narx sotasiz aka. Kelishamizmi? Ha. Kelishtiriladi. Telefon nomeringiz ayting. 94lik 206 55 25. Telefon qilib gaplashaverasizlar. Variantga ham telefonda gaplashaverasizlar. To'g'ri kelsa berishadi. 32 million so'mga 2006 yilgi Matiz sotiladi. 2006 ekan aka. Xo'p. Mashinada kichkina petnolari bor. Xo'p, balonlari yangi turibdi. Bars balon qo'yilgan. 32 aytilyapti. Super Matiz. Mana dvorniklari ham joyida turibdi. Salonni ko'ramiz. Salon chiqol taqilgan. Bar o'rnatilgan mashinaga. O'tiravering aka. Rul gidravlik aka. Rul metan nechtalik? 65 talik metani bor. Rul gidravlik aka. Mana audio sistema qo'yilgan. Mana bar 317 000 km yurgan probegi. Savdo ham bo'ldimi aka? Savdo ham bo'lgan yo'q. Faqat naqd sotasiz? Naqd yo'q, variantga. Variantga olsa bo'ladi. Qayerdiki? Uzundiki. Uzundiki. Telefon nomeringiz ayting. 99lik. 99lik. 665. 665. 2784. 2784. Variantga bemalol gaplashsalaring bo'ladi. 32 million so'mga mana 2009 yilgi Matiz sotiladi. Rangi qaymoq rang. Birinchi narsani ko'ramiz. Metan o'rnatilgan. Aylanamiz. Endi mashinada 50-60% kraska bor ekan. Mana shu beldan pastida balonlari yangi turibdi. Super salon, super Matiz. Devorniklari joyiga turibdi. Oldini ko'ramiz mana. Super chiqol taqilgan, bar o'rnatilgan ekan. 258 000 km yurgan probegi, audio sistema Kenwood qo'yilgan. Malibu richak qo'yilgan. Buni naqdmi yo variantsiya bo'ladimi? Faqat naqdda. Savdo ham bo'ldimi? Yo'q, hali endi. Savdo bo'lgan yo'q. Hop, telefon nomerini ayting. 99lik. 501. 0507. 0507. Qayerdiki? Denovda. Denovda mashinasi.
Yılı 2009 yıl 35 milyon aytilayotgan Martis sotiladi. Rangi oq. 29 milyon savdosi bo'lib turibdi. Faqat naqd sotiladi. Faqat naqd mana metan o'rnatilgan ekan. Kraska bitta ikkita petnosi bor. Jiddiy kraska joyi yo'q. Ne qirilgan, tirnalgan joyi kraska qilingan. O balonlar yangi. Orqani ham ko'ramiz, mana metan ko'rinishi. Duvorniklari ham joyida. Stop ham radnoy. Salonni ko'ramiz. Salon prostoy ekan. Hop, chiqol taqilgan. Siyagi hamma joyida. Siyagi butun. Hop. Audio sistemasi mana ko'rinib turibdi, yaxshisini qo'yilgan ekan. Qolgani radnoy mana. Probegi necha? Probegi. Nimasi? Probeg. Yurgani. Yurgani 3000. Aniq 3000? 300 000 ha, 300 000 yurgan. 300 000 yurgan. 29 million so'ralyapti. 35 aytilyapti. Shunga qarab gaplashaverasizlar, faqat naqd sotiladi. Qayerdiki? Sharg'un. Sharg'unni mashinasi. Telefon nomerini ayting. 93lik. 674. 4340. 4340. Mana Matiz bor ekan. Best Matiz, yili 2012 yil. Hop, 41 million aytilyapti, toza mashina. Mana charm xo balon qo'yilgan. Saka diskalari ham bor. Bir aylanib ko'ramiz. Orqalaridan. Orqa stoplari xustal. Orqa duvorniklari joyida turibdi. Hop, saloni super, chiqol taqilgan mashinaga. Bu tarafdan oldini ko'ramiz. Salon lekin chiroyli qilingan ekan. Hop, mana bu yoqlari xrom qilingan. Bar qo'yilgan. Malibu richak, Pioneer magnetofon qo'yilgan. Mana bu yoqlari ham. Mana tablosi 145 000 km yurgan probegi. Manolari ham, mana ustulari ham qilingan, chiqilgan mashina. Kapot ochib ko'raylik. Eksport variantmi, bunaqami? Yo'q. Eksport narsa. Metan o'rnatilgan. Chiroyli qilingan ekan. 41 aytilyapti, faqat naqd sotiladi. Faqat naqd sotiladi, kelishtirib beradi. Telefon nomerini ayting. 91 578 8050. Mana Matiz sotiladi, 2009 yil Best Matiz, 38 million aytilyapti. Balonlari Altair balon holati yaxshi turibdi. 4 ta balon yangi qo'yilgan. Kraskalari bor, petnolari kichkina petnolari bor. Mana orqa duvorniklari ham joyida, orqa stoplari radnoy. Salon super, chiqol taqilgan. 169 000 km yurgan probegi. Chotki turibdi, audio sistemalar qo'yilgan yangi. Mana radiolari ham ishlayapti. Faqat naqd sotiladi. Mana bu yoqlari xrom qilingan. 8 million. Kelishtirib beradi. Hop, benzinda mashina. Shunga qarab gaplashaveradi. Telefon nomeringizni ayting. Telefon nomer 93lik. 93lik. 228. 228. 14. 2007 yil Best Matiz sotiladi. 30 million aytilyapti. Hop. Bagajni ochib ko'ramiz. Metan o'rnatilgan ekan. Mana qolgan joylari. Ko'rinishi.
30 milyon aytilyapti. Polni kraska bo'lgan ekan. Best Matiz mana sakka diskga qo'yilgan. Balonlari yangi. Bars balon qo'yilgan ekan. Aylantirib ko'ramiz. Super Matiz. Polni kraska bo'lgan lekin shu taraflarini ham ko'rasizlar. Salon super. Chiqol taqilgan. 274 000 kilometr yurgan probegi. Antiradarlari bor ekan. Agar olib qolishmasa. Savdoyim bo'ldimi aka? Savdoyim bo'ldimi? Hech bo'lmadi. Beramiz. 27 27 ga berilmagan. Telefon nomeringizni ayting. 99lik 668 93 73. Qayerdiki? Termiz. Termizdiki.